Assalomu alaykum mening sevimli va aziz obunachilarim, qadrli opa-singillar. Siz Lifestyle uz kanaldasiz. Sizlarni yana kanalimizda ekanligingizdan juda xursandmiz. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Qo'ng'iroqcha tugmasini ham bosishni esdan chiqarmang. Shunda keyingi videolarimizni ham tomosha qilib borishingiz mumkin. Bugungi sizlarga taqdim etayotgan liboslarimiz bir-biridan chiroyli, bir-biridan go'zal liboslar. Taqdim etilayotgan liboslarimiz eng so'nggi modadagi, eng so'nggi urfdagi liboslardir. Ushbu liboslarni Telegram silkasi orqali kirib baholarni bilishingiz va buyurtma berishingiz mumkin. Telegram silkasini opisaniyada yozib qoldirganman. Yana shuni ham takrorlab o'tishim kerak. Biz bilan hamkorlikda ishlashni istagan obunachilarimiz telefon raqamimiz orqali bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Biz bilan birga qoling, bizdan uzoqlashmang. Marhamat, liboslarimizni tomosha qiling.